Rostini aytsam, men seni semirtiraman. Qon tomirlaringni sekin buzaman. Har kuni yesang yuragingni charchataman. Mazaliman, tez tayyorman. Och paytingda jonim bor, lekin ichim tuz, yog' va qo'shimchalarga to'la. Ko'p yesang tanangga foyda bermayman. Men ichimdan toza emasman. Kimyo, tuz va sun'iy lazzatga to'lib ketganman. Meni ko'p yesang tanang asta-sekin charchaydi. Men qovurilganda zaharga aylanaman. Yog'ni ichimga tortib, tomirlaringni yopaman. Ko'p yesang Men mayonezman, yog'ga to'p ketganman. Eng avvalo jigarni qiynayman. Keyin yurakka va tomirlarga bosim qilaman. Oz-ozdan bo'lsam mayli, ko'p yesang tanangga yukman. Men yuragingni mustahkamlayman, ichaklaringni tozalab, hazmingni yaxshilayman. Tanangga energiya va to'qlik beraman. Men kichkina bo'lsam ham foydam katta. Men kunjutman, suyaklaringni mustahkamlayman. Teringni va ichingni oziqlantiraman. Tanangga kuch va baraka. Men zig'irman, yuragingni himoyalayman. Ichaklaringni yaxshilab ishlataman. Qondagi yog'ni me'yoriga tushiraman. Har kuni ozgina tapin sog'liq uchun katta foyda.